Управляющий, assalomu alaykum. Qarang, начальник dan bir kunga menga ruxsat oling, tishim og'riyapti, doktorga boray. Patenting bormi? 2 kun o'tib ketgan. Unda balo bormi ko'chaga chiqib? O, Peterga chiqasan, politsiya ushlab tiqib qo'yadi. Nima qilayman, o'laymi? Kovak bo'lganmi? Ha. Unda baniyati shifo deb kovakka nos tashlab qo'yasan. Nos? Ha, ota bobolarimiz shunaqa qilgan, o'tib ketadi. Bor. Jasur akada nos bor. Hozir chotki bo'lasan. Mana, qo'y. Baniyati shifo. Ha. Qali, bormi og'riq? Ha? Tur, sharmanda qilma, tur, начальник kelyapti. Oy, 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 oy. Ha, nima boshlandimi? Yo'q. Nima boshlanadi? Qornim og'riyapti. Og'riqda aytyapman men. Ha, og'riyapti qornim. Nima jin urdi yana sanga? Управляющий ming bo'lsin. Qornim og'riyapti. Doktorga borib kelay. Ruschani bilmaysan-ku, qanday tushuntirasan qornim og'riyapti deb? Qornim og'riganski deyman. Sanga ko'z tekkan o'tgan kun shaharga chiqqaningda. Bitta silayma o'tib ketadi. San bor, non olib ket. Xo'p, bo'la. Sumbul sochidan kirgan bo'lsang chiq, Kamon qoshidan kirgan bo'lsang chiq, Alyonadan kirgan bo'lsang chiq. Qalay, bormi og'riq? Balayam man yiqib kelay. Sog'aymadi-ku. San befarosat qora non olib kelsan-da. Qanaqa non olib kelishim kerak? Oq tandirda yopilgan non olib kelish kerak, ma.